Qo'ylar suv ichmoqda. Ana. Ana qo'ylar suv ichyapti. Krandan ichyapti. Ana polvonlar suv ichyapti. Ana. O'chirda turishibdi. Mana beda keldi, beda joylashyapti. Iya, nima qildingiz? Ha, o kulchatilga tegib ketdi. Kulchat pastaga. Ha. On qarang suv ichishini, jumraydan suv ichyapti qo'y. O polvon, o polvon, endi unisi. Endi bunisi. Voy, qistalarlar. O polvonlar. Mana polvonlar. Jumraydan suv ichyapti. Ana. Muzdekkina ichyapti-da. On qarang. Bular bu mana ventilyatorlar o'rnatganmiz. Mana endi mana polvon keldi. Bu dumba juda katta polvon ekan bu. Ha, ichishini qarang. Ha, ichishini. Jimraydan suv ichyapti polvonlar. Ey yashaversin. Ichaver, ichaver. Voy, молодец. Молодец. Ichaver. Qani boshqalari ham kelib icharmikin? Shuni o'rganibdi-da bular, mana bu polvon qo'y ichyapti mana. Semizgina endi mollar. Mana. Qaysini? Qashqa. Mo qashqa, ikkinchi qashqami? Ha, oq, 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 oq. Ha. Dori qilamiz, dori qilamiz bo'lmasa. Dori qilamiz, yaxshi pamlab qolibsiz. Ha, shuni ko'zi og'ribdi-da. Mana polvonlar. Mana polvon, mana zot mana shu. Bular ichida bitta ikkita bor, zotlarni o shu nariqqa o'tkazganmiz. O shu narada. Mana. Polvonlar suvni ichishib bo'lishdi. Ana, suvda maza qilishdi. Mana bir yo'la ko'rsatib qo'yay, mana.